kırıcı oyma hem buladı. Değiş kalamar gardin ekindik. Daha mesela kırıcı oy şu. Favorili bo'lgan ekan, eski favorili. Hozir nasa qilib qo'yishgan bo'lsa kerak. Demak, chap tomonda salga qilib qo'yishdi. Bu qadimiy daraxtlardan unchalik ko'rinmaydi hozircha. Devor. Devor bo'ladi. Bu tomonda daraxtlar, masalan, ham daraxtlar bor. Eski daraxt bo'lsa kerak bular. Mana ko'rmadim, bu tomonda nima ekan, lekin bilish kerak baribir. Agar bu tomonda bo'lsa-chi? Unda bu tomonda. Demak, hozir biz krosga kelamiz. To'rt tomonlik yo'l. Boramiz qaysi biriga? Qiziqroq bo'lsa o'sha tomonga boramiz. Defandas. Xalq mehmondo'si ekan, gap bo'lsa emas. How are you? Fine. Masjidni ko'rib turibsizlar o'zinglar. Masjidni ko'rib turibsizlar. O'g'lim. Oppa, o'ynashib ketdi. Tomonga favora qo'yibdi. Agar ko'rgan bo'lsanglar.
tomonga qora qilibdi. Bu menga juda chiroyli qilingan. Ichkarida endi bir bog' bo'lsa, nima deydi bir bog' oldida o'tiradigan bir salqin joy bo'lsa kerak, o'sha paytda issiq bo'ladi-ku endi. Yozda demoqchiman. Narvardan qilgan ekan, men hech salqin gapiradi mana. Hozir bu yoqqa o'tamiz endi bu xonasi. Bizda esa hamma aka-uka bir-birini go'shtlab yurgan. Unisi bunisi bilan, bunisi unisi bilan qilib har bir amirli o'zicha bir podshoh bo'lgan. Har bir shahar hokimi o'zicha bir podshoh bo'lgan. Bir-birini go'shtlab yurgan ish qilib. Qani ham shu ahvol. Ustida ko'rmadim. Tepada qanaqadir bir chiroy yurgandek qiqillab ashlaydigan qushlar uchishibdi. Yanroq qo'shibdi, kirmagin deb ichiga, lekin joyla bo'lgan bo'lishi kerak. Bular azon tovushidan, Qur'on tovushidan qo'rqmasa ekan. Hech bo'lmasa azon tovushini eshitaman, yo'q Qur'on tovushini eshitaman. Mashallah. Hech kimning ishi. Eng qizig'i 5 millionga yaqin xristian bor ekan Pokistonda. Xalqini 70% taxminan aqli shunday ekan, 30% aqli shu ekan. Hech kim bilan ish yo'q ekan, odamlar. Hech kim bilan ish yo'q. San edi, voy oldin bir lavhada gapirgandek, san nimaga ishmaydi, bundoq qo'ydi. San nimaga sochingni oldirmading, tindog'i bu tomondan u tomonga olish kerak, yuvinganda undan bu yoqqa olib, bunaqa gaplar o'qimang, yo'q. Birodarlar, yo'q bunaqa gaplar. Hamma o'zi uchun namoz o'qiydi. Hamma o'zi uchun namoz o'qiydi. Birov uchun, ko'rgazma uchun, 10 martalab hajga borib, o'sha o'g'irlik qilib yurish uchun namoz o'qimaydi bu yoqda. To'g'ri, qashoqlari juda ko'p. Kapitalizm deydi. Nima deymiz biz? Kapitalizm deydi mana. Bizaniki kapitalizm chiqolmasa kerak.
هذا اللي خلنا قاعد نقول لك بعد أول ده كابيتاليزم لكن بعد بزرعة الإسلام. شو كيف زاني أول يوم ما جاب؟ آه يمشي تحت سد وترجع حقته. خلق سومنا أنا بحثان ترجع خلق سومنا أول يوم. مزاق وترور جام. از اینه باغ بیار پویش کن خب بوم هستند بر آسه دو اون سو دو باده اون خیام من خیام وال باق کنش پیل بیرور کن من کوریلا بیال دیم کوریلا من شادن شو پیل دم جی چرالی جای لیکن جی دو چرالی جای لیکن داره گه تابسن بابا یه داره مرکه تابسن